Yusupbek muxlisi. İradisi ve prinsipidan qilchi voz kechmagan siyosatchi, tarixchi, tashkilotchi, yozuvchi ve danglik jamoat arbobi Yusupbek muxlisi 1920-yili ayni chog'dagi Qashqar viloyatiga tava Atush nahiyasida Muxlisaxun ismlik bir vatanparvar Uyg'ur oilasida dunyoga kelgan. Uning cho'ng aksi Abduqodir Damollamning qo'lida tarbiyalangan ve shahodat olgan kishi bo'lg'ashqa 1924-yili 14-avgust Abduqodir Damollam suiqasd bilan shahid bo'lgandan keyin merhum Damollamning meslektaşları, sabdoshlari, toliblari ve yaqin kishileri keyinki yo'qotish nishoniga aylangan. Oqibat bütün Qashqar viloyatidagi nopozliq islohotchi o'limalar, vatanparvar boylar ve himmatlik taliblar yurtidan chiqib ketib, o'zini daldiga elishga majbur bo'lgan. Shu qatorda Yusupbekning cho'ng aksimi savdo karvoniga qo'shilib, Qashqardan Sharqiy Turkistonning shimolidagi chegara shahar Cho'chakka chiqib ketgan. 1929-yili 9 yoshli Yusupbek ve ailesi cho'ng aksining chaqirtishi bilan Qashqar Atushdan jiroqdagi Cho'chakka ko'chib chiqqan. Amdila 9 yoshga qadam qo'ygan Yusupbek Cho'chak Do'rbiljindagi bir yangicha maktabga o'qishga kirib, tatar o'qituvchilardan ta'lim olgan. O'zi kichik bo'lsa-mu, nazar doirasi ve milliy ruhi kuchlik bo'lgan o'smir Yusupbek 1931-yili Atiyazda Qumulda boshlangan Uyg'ur milliy ozodlik inqilobidan qattiq hayajonlangan. Yusupbek 1935-yili Urumchidagi gimnaziyaga o'qish fursatiga erishgan. Yusupbek 1943-yili Cho'chakda düşmanga qarshi maxfiy yoshlar tashkiloti qurib, qurolliq inqilob uchun tayyorlik ko'rayotganda sezilib qilib, shu yil kuzda Jallod Shingsayning turmasiga tashlangan. 1944-yili 11-sentabr Shingsay yo'tkab ketilgandan keyin qayta ozodlikka chiqqan ve Cho'chakka qaytib davomli maxfiy targ'ibot ve tashviqot bilan shug'ullangan. 1944-yildan 1949-yilgacha bo'lgan Sharqiy Turkiston Cumhuriyetining butkul jarayoniga shohid bo'lgan Yusupbek muxlisi bu qisqagina 5 yilning 20-asr Uyg'ur milliy inqilob tarixidagi unutilmas bir sahifa bo'lib qolganligini, ayni vaqtda 30 ming kishilik muntazam milliy armiyaning Sovet ittifoqidagi O'rta Osiyo jumhuriyatlarining hech birida mavjud bo'lib baxmaganligini alayda tilga olgan. Yusupbek muxlisi 1950-yildan taki 1958-yilgacha bo'lgan jarayonda Sharqiy Turkistonning madaniyat ve tarix sahnasida jafoliq izlangan. U bu jarayonda Tangritog'ning janub ve shimolida nahiya tekshirish elib berib, Uyg'ur tarix madaniyatiga doir qimmatli asari atiqalar, qo'lyozmalar ve qadimki buyumlarni to'plab, atalmış Şinjan Uyg'ur Abdunum rayonluq muzeyining qurilishiga bevosita qatnashgan. 1959-yilning oldingi yarmida yerlik millatchilik qalpiqi bilan zarba berilgan Yusupbek muxlisi Turponga surgun qilingan ve bu yerdagi emgak lagerida emgak silingan. U 1962-yili Sovet ittifoqiga qochib ketishga majbur bo'lgan. Merhum Yusupbek muxlisi keyinki hayoti davomida vatansiz nag'ma navo manga asla ravo emas degan prinsip bo'yicha yashab, har qanday to'y-to'kun va nag'ma navo so'riniga qatnashishni rad qilgan. Peshqadam Uyg'ur siyosiy faoliyatchi Qahramon G'ojamberdi apandimu o'zining 1990-yildan buyon Yusupbek muxlisi bilan yaqin munosabatda bo'lib kelganligini, uning vatan ozod bo'lmog'icha to'y-to'kun va nag'ma navo manga ravo emas degan prinsip bo'yicha yashab o'tganligini alayda tilga olgan. 1991-yili kuzda Sovet ittifoqi birdinli parchalanib, ikki tarafdagi Uyg'urlarning berib kelishi texmi ravonlashgan. Bo'libmi Almatadagi Uyg'urlarning ili rayonini ziyorat qilishi to'limi osonga tushgan.
Almatada Sovet İttifaqı davrida qurilgan Uyg'ur teatr o'miki, Uyg'ur tadqiqot markazi bor. Uyg'ur tilida gazet, jurnal nashr qilinishmi davom qilmoqda. Almatada Uyg'urlarning ziyolilari ko'p. Bu yer bütün erkin dunyodagi Uyg'urlarning xalqaroliq madaniyat almashtirish markazi bo'lganligidan Xitoy banditlari Almatani Uyg'urlarning milliy mustaqillik harakatining bazasi deb qaragan. Sovet İttifaqı parchalangandan keyin Almatada bir qism Uyg'ur tashkilotlari qurilib, Uyg'ur mustaqillik harakatiga otlangan. Ammo yerlik hukumat Xitoyning turli besimlari natijasida bu tashkilotlarni qonunsiz tashkilotlar deb to'nigan. Yusupbek Muxlisi 1991-yili Xalqaro Sharqiy Turkiston Ozodlik Tashkiloti komitetini qurgan. 1992-yili 12-oydagi İstanbul Sharqiy Turkiston Milliy Qurultiyidan keyin bu tashkilotning ismi Sharqiy Turkiston Milliy Birligi tashkilotiga o'zgartirilgan. Ularning harakati yerlik hukumat tarafidan to'sib qo'yilgan. Yusupbek Muxlisining bir umrlik kurash musobaqasida uning tinimsiz turda elib borgan siyosiy va ijtimoiy faoliyatlardan boshqa Harmas qalami orqali qoldirgan tarixiy va adabiy miroslarimi muhim o'rin tutadi. Yusupbek Muxlisining vakil xarakterlik Sharqiy Turkiston Mo'jiza Guliston nomli asri alayda tilga elishga arziydigan bo'lib, Uyg'urlar uni bir harmas qalamkash, pishqan adabiyotchi, o'z davrida vatan tuproqlarini kezgan bir tarixchi va arxeolog sifatida to'nib kelmoqda. Yusupbek Muxlisining yana 1990-yillardan keyin yozgan Mahmud Qashqari bilan Yusufxos Hojibga beg'ishlangan Qo'sh yulduz nomli tarixiy romani borligi ma'lum. Bu roman keyincha avtor tarafidan tarixiy drama qilib o'zgartirilib, Almatadagi Uyg'ur teatrida o'ynalgan. Yusupbek Muxlisi yana shu yillarda Almatada chiqadigan Uyg'ur ovozi, Yangi hayot gazetlari bilan Qirg'izistonda chiqadigan Vijdon azovi gazetida Uyg'urlar haqida ko'plagan siyosiy maqolalarni e'lon qilgan. 24 yoshida qo'liga qalam va qurol elib, ikkinchi milliy jumhuriyatni qurishga qatnashgan himmatlik azimat, harmas talmas tadqiqotchi, tarixchi, yozg'uchi, tashkilotchi hayotining eng oxirgi 42 yilini ham siyosiy kurash, ham qurolliq kurash, ham qalam kurishi bilan o'tkazgan ulug' namoyanda xarakterlik Uyg'ur o'g'loni marhum Yusupbek Muxlisi 2004-yili 8-oyning 8-kuni 84 yoshida Almatada vafot bo'lgan.